Mana Labo so'ragan obunachilarimiz uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomashinasi. Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2017-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2 avtomashinasi. Masalan, umuman taksi bo'lmagan-a? Yo'q, umuman aka. Toz. Ha, toz avtomashina. Metani bormi, yo'qmi, qaramayman. Metani ham bor. Xo'p, hozir. Kraskasi buni qanday aka? Kraskasi tozami? Hech, orqada bir qarish betnosi bor. Bu narx qancha bo'lyapti? 60 million bo'lib qo'yapman, kelishtirib beraman. 60 million narx qo'yib, kelishtirib beraman. Variant, metan gaz bomlar ustunovka qilingan. Minishga tayyor avtomashina. Narx qancha bo'lyapti dedingiz aka? 80 baho qo'yganmiz. 78 savdo bo'ldi. 80 million narx. Mana Labo so'ragan obunachilarimiz uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan Labo avtomashinasi. Zadnimos motor hech qayerda kamchiligi yo'qmi aka? Radnoy balonlarimi bu? Radnoy o'zini balonlari. Probek qancha bo'lgan? 58 000 km masofani bosib o'tgan avtomashina. Polik bor, chuqur qilinmagan ekan-a? Chuqur qilinmagan. Video registrator ham bor ekan. Qo'shib beriladimi? Qo'shib beriladi. Video registrator ham qo'shib beriladi. Gaz balloni qo'yilganmi yo'qmi? Ko'rib o'taylik. Xo'p, mana metan gaz balonlari qo'yilgan avtomashinaga. Polni video registratorlari bor. Yon tarafdan bunu ko'rsatamiz ana. Baba. Narx qancha bo'lyapti aka? 120 deyapmiz. 120 million narx qo'shyapti, kelishtirib berishadi. Variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Faqat naqdga? Ha, faqat naqdga. Savdo qanchagacha bo'lib qoldi? Ma'lum. 100 ga bo'ldi. Savdosi 100 gacha bo'lgan. 100 dan tepasi bilan kelishsa bo'ladi. Nomerlaringizni bering aka. 88 kodi bular. 844 0102. Mana Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2013-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Balonlarimiz mana boshqa yangi holatda turibdi ekan. Hozir salonni ko'rib o'tamiz. Salon eshigi ashkalari, polik chuqur hammasi bor. Probeg qancha bo'lgan? 290 000 km masofani bosib o'tgan. Halol probeg? Halol probeg. Yo'q, eshigi yo'q. Orqasini hozir ko'rib o'tamiz mana. Chuqur polik hammasi bor mana. Ko'rib turibsizlar. Shunga qilinmagan bu. Orqasida metani bormi yo propan o'rnatilgan ekan avtomashinaga. Hozir hozir saqlanib qoling. Yozmangiz. Aha. Hop, hozir. Kraskasi buni qanday aka? Kraskasi tozami? Hech, orqada bir qarish betnosi bor. Aha, orqada bir qarish betnosi bor ekan avtomashina. Narx qancha bo'lyapti? 55 deyapti. 55 million narx qo'ysa, varianti ham bormi? 55 million deyapti, varianti yo'q. Ha, variantga kelishsa bo'lmaydi. Savdosi bo'ldimi? Qanchaga savdosi bo'ldi? 49,5 foiz narxga bermadi. Ha, 49,5 foiz savdosi bo'lgan, berishmagan. Tepasidan kelishsa bo'ladi-a? 49,5 tepasi kelishsa bo'ladi. Tepasi. 52 bo'lsa beradi. Ha, 52 bo'lsa berishar ekan. Nomerlaringizni yozib qo'ying. Nomer. 91lik. 91 kodi bilan. 237. 1336. Mana Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Probegi 23 000 km masofani bosib o'tgan. Kraskalari toza avtomashina hozir. Ichki salonlarini hammasini ko'rsatib o'tamiz uni. Chuqur poligacha hammasi bor. Eshik ochilganda tagiga mana ke svetlar o'rnatilgan, svetlar yonib turadi. Audio sistemasi juda ham zo'r. Afsuski hozir qo'yib beshtirib ko'ramaymiz. Mana ke pulutlari ham bor avtomashinada. Avtorskiga kelib qoladi. Hozir tepada video registratorgacha bor mana. Orqa zinalari hammasi chiqib qolib turibdi. Mana aka kolonkalarni ko'rib tursa, katta kolonkalar o'rnatilgan. Metan gaz balonlari ham ustunovka qilingan, hozir ko'rsatib o'tamiz. Mana metan gaz balonlar ustunovka qilingan. Minishga tayyor avtomashina. Narx qancha bo'lyapti dedingiz aka? 80 baho qo'yganmiz. 78 savdo bo'ldi. 80 million narx qo'yib, 78 million savdosi bo'lgan oxirgi savdosi. Telefon nomer 90. Variantiga kelishsa bo'lmaydimi? Faqat naqd shaklda. Faqat naqdga. Qayerdagi? Uzundagi. Uzun tumanining avtomashinasi. Nomerlaringiz? 99 kodi bilan. 940. 940. 6450. 6450 raqamlari. Faqat kunduzi telefon qilishni iltimos. Aha, faqat kunduzi kuni qo'ng'iroq qilasiz, kechqurun bezovta qilmaysizlar. Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2014-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Hop, balon holatlarini ko'rsatsak, o'rtasida senda turibdi. Bu ikkilik diska balonlar. Meshik shubkalari. Poliklarimiz var, chuqur var, bar o'rnatilgan, probeg 121 000 km masofani bosib o'tgan.
Motor, hadavoylarda hech qanday kamchilik yo'qmi aka? Yo'q, zadni mos hammasi. Aha, hammasi. 5 sumka qilingan ekan avtomashina. Orqa manaka chixol bo'lik hammasi bor. Pozni 5 sumka qilib chiqilgan avtomashina. Metani ham bormi aka? 65 talik metan gaz ballonlari ham bor avtomashinada. Bu narx qancha bo'lyapti? 60 million bo'lib qo'yapman, kelishtirib beraman. 60 million narx qo'yib, kelishtirib beraman. Variantiga ham kelishsa bo'ladimi? Variantiga? Yo'q, bo'ladi. Bo'ladimi? Boshdan qanchasini bersa? Kelishamiz. Ha, boshdan bersa variantini ham kelishsa bo'ladi ekan. Nomerlaringizni berib qo'ying. 99lik. 99 kodi bilan. 377. 377. 80. 80. 22. Damas o'ragan obunachilarim uchun 2017-yilda ishlab chiqarilgan Damas 2 avtomashinasi. Kraskasi, bir tomchi ham kraskasi yo'q deyapsa, diska balonlar qo'yilgan. Yangi balonlar hozir salonni ko'rib o'tamiz. Salon eshigi ham shifkalari mana. Polik chixol hammasi bor avtomashinada probek 96553 km masofani bosib o'tgan. Audio sistemasi o'zgartirilgan, boshqacha audio sistema qo'yilgan. Salonda boshqa o'zgartirish yo'q. Hozir orqa tomonlarini ham ko'rib o'tamiz. Mana orqa eshik. Hammasi sedanlar orqada qo'yilgan yo'q. Orqa sedanlar olib tashlanganmi? Yo'q, orqa sedan o'zida qo'yilmagan aka. Qo'yilmagan? Ha. Ha, uyga turibdi? Uyga turibdi. Ha, uyga turibdi. Ma, qo'yib minilmagan deyshapti. Ma, taksi bo'lmagan avtomashina. Ha. Kraskasi ham toza demas, umuman taksi bo'lmagan. Yo'q, umuman aka. Toz. Ha, toza avtomashina. Metani bormi yo'qmi deb qaramayman. Metani ham bor. Narx qancha bo'ladi? 70 million deyapti. 70 million narx qo'ysa, varianti ham bormi? Yo'q, variant yo'q, narx. Ha, faqat narxda kelishsa bo'ladi. Savdo bo'ldimi? Qancha kelsa savdo bo'ldi? 64 million 500 ming savdo bo'lgan, berishmagan. Tepasi bilan kelishsa bo'ladi. Nomerlaringizni bering aka. 33lik. 33 kodi bilan. 036 92 raqamlari. Angor tumanikimi? Angor Talimuron tumani. Mana Damas so'ragan obunachilarimiz uchun 2019-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomashinasi. Hop. Balonlari o'zidan radnoy balonlari ekan, shundaymi? Yo'q, miyakki balon. Miyakki balonmi bu? Miyakki qo'yilgan. Miyakki jendra balon ekan. Mana ke salon eshigi shifkalari poligiz bor, chiqol qilinmagan. Odamni o'chirib turasizmi? Probek 13738 km masofani bosib o'tgan. Aha, 13700. Metan bormi? Metan bor. Metan ham sanovga qilingan avtomashina. Mana poliklarimiz bor, chiqol qilinmagan avtomashinada. Ha, metanni ham bir ko'rib o'taylik. Yomon tiqilinchda ekan. Mana metani ham bor avtomashinada. Narx qancha bo'lyapti? Bu yoqqa kelasizmi? Yo'q, tiqilinish ekanda ko'rinmay qolar. 80 deyapsiz. 80 million narx qo'ysa, variantiga ham bormi? Varianti yo'q, narx. Ha, faqat narxga kelsa bo'ladi. Qayerdiki? Sho'rchinik. Sho'rchi tumani avtomashinasi. Nomerlaringizni bering. 99lik. 99 kodi bilan. 093. 093. 16. 16. 92. 92.